Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahumma ve selleme ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la fahme lana illa ma fahamtena inneke entel cevadul kerim. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala'ga hamd ve sanalar. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'ge salavatu salamlar, durutlar. O zatke iman itikad bilen, itikad yolu'da hizmet kılgen sahabelerden, muhacir ve ansarlardan Allah subhanahu wa ta'ala özü razı bulgen bulsun. Siz ve biz musulmanlarga bugünkü mübarek Çarşamba tünü de növbettegi dersimizge mukaddime yasamakçımız. İnşallah Rabbil Alemin bu işimizni Hak Subhanahu ve Teala özü menfaatli var davam faydalı kılsın. Tefsir doğrusu da inşallah Rabbil Alemin sohbetlerimizni başlayımız. Tefsirge alakadar, müfessirlerge alakadar. Xassatan Kur'an-ı Kerim'nin aynen sizu bizlerge Haq Subhanahu ve Taala'nın xitabını o'rgatgan ta'lim berib ketgan mufassirlarning asarlaridan foydalanamiz. Her iş çarşambada boshlansa manfaatli bo'lishi to'g'risida aziz ustozlarimizdan ko'p manfaatli tavsiyalar bor. Bazı derslerimiz çarşambalarda başlayıp devam etip turganlari bor, tugaganlari bor. İnşallah bugün tafsir haqida yangi derslerimizni başlayımız. Harakat qilamiz iloji boricha her dersini uzaytirib yubormaslikka. Tafsirlar to'g'risida avvalo biz musulmon shaxsiyat sifatida iymon keltirganmiz. Allah subhanahu wa ta'ala'nın kelamı Kur'an-ı Kerim bizlerge ta kıyametke kadar dastur-ul amel ekelligige iman keltirgenmiz. Mana şu dastur-ul amel Kur'an-ı Kerim hadisi şerif sizi bizlerge mesder iken onu tünüş barası da kimge müracaat kılışımız gerek? Kolumuzdaki Kur'an-ı Kerim'ni hammamız kolge alıp üşlep uşa okigen joyimizda xohlaganday amal qilib keta olishga haqlimizmi? Nima uchun ba'zan yoki aksar hollarda din masalalarida kim bo'lsa gapiraverishligi xatarli masalalarga olib borib qo'yishligini ulamolar ta'kidlagan, tasdiqlagan, ta'qib qilgan, tanqid qilgan. Nima uchun? Mana bu masalalarni inshaalloh robbil alamin qalbida samimiyati bor, diniga rashki bor, oxiratdan umidi bor har bir musulmon, erkak va ayol darslar mobaynida asta-asta o'rganib boradi. Din albatta hammamizniki. Dinda monopoliya degan tushuncha yo'q, lekin din uning haqiqiy manbasi mastarlaridan bexabar odamlar tomonidan tarqatilishligi og'ir talofatlarga sabab bo'lgan tarixda va o'sha og'ir talofatlarni boshidan o'tkazgan ulamolar din masalalarida albatta o'zining mutaxassislariga murojaat qilishlik zarur ekanligini ta'kidlashgan. O'shuning uchun tafsirlar yozilgan. O'sha sababdan tafsirlarning turlari, ilmiy asoslari qo'yilgan. Bu asoslarga muvofiq kelsa ulamolar mana shu mufassirlarning yo'llari to'g'ri deb bizlarga omonatdorlik bilan masalani bayon qilib berib ketishgan. Agar ularni ichlarida xatolari bo'lsa, xatolarni ahli firoq tafriqaning ahli bid'atning tafsirlari bo'lsa, ahli bid'atning tafsiri olsa bo'ladigan nimasi bor, ularni ham alohida ko'rsatib ketishgan. Bugun tafsirga aloqador biroz kirish masalasini gaplashamiz. İnşallah Rabbil Alamin. Keyin tafsirdan so'ng Alloh nasib qilsa savol-javoblarga ham barki imkoniyat qilarmiz.
Allah subhanahu wa taala bu qilayotgan ishimizni o'zi manfaatli qilsin. Dars boshlashdan oldin aziz birodarlar, bir iltimosnoma bor. Juda ko'p odamlar menga telefon qilib, xat yozib, iltimos yo'llashgan bemorlar bor. Xususan Namanganni Uchqo'rg'on, Yangi Qo'rg'on degan joydan Murodjon degan bir ukamizni onalari bemor ekan, shu bemor haqlarida ko'pchilik, to'g'rirog'i hozir bu talabalar o'tiribmiz. Ilm niyatimiz bor. Albatta qalbimizdagi ixlosimizga ko'ra Haq subhanahu va taolo inshaalloh talabalarga beriladigan ajrlarni umid qilamiz va duolarimiz ijobat bo'lishidan bizni ichimizda Alloh subhanahu va taologa duosi to'g'ridan to'g'ri yetib borishi umid qilinadigan yaxshi insonlar bor. Masalan, bemorlar bor yoki boshiga musibat tushganlar bor, bevalar bor, bechoralar bor, miskinlar bor. Shunga birodarlar, duo umidida yotgan bemor bo'lib duo xalqdan, musulmonlardan duo talab qilgan barcha bemorlarni haqlariga duo qilamiz. Allohumma robban nas adhibil ba's anta shafi ishfi ya shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala da'an. Allohumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allohumma يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين لا بأس طهور إن شاء الله. خوب برادرلر biz o'zimiz ham duoga muhtojmiz. Islom ummatining barchasi boshimizda turgan bu musibatlardan talofatsiz chiqishligimizga o'zi yordam bersin. Shu o'rinda ba'zi yana mulohazalar bor. İctimai tarmoqlarda kim nimani taklif qilsa, yib, ichib, chaynab tashamaslik kerak, birodarlar. Tibbiyotni tabiiy yo'nalishi. Masalan, deylik, ba'zi odam asal yeyishi mumkin emas. Uni tibbiyot uni ko'rib, o'rgatib, keyin aytadi, asal mumkin, mumkin emas. Ba'zi odamlarga sut mumkin emas, misol uchun. Shuning uchun kasal ekanmiz, nima bo'lsa yib tashaymiz deb aralashmaslik kerak tibbiyotga. Tibbiyot to'g'risida bu holatlarni ko'rib bilib aqli raso odamlar tushunib yetyapti. Endi biz din masalasida bu juda ta'kidli mavzu ekanligini alohida ta'kidlaymiz. Inshaalloh bugun o'sha darsimizni boshlaymiz. Allohumma yassir va la tu'assir va robbit tammim bil xayr. Bismillahir rohmanir rohim. Tafsirda nimadan foydalanamiz? Avvalo birodarlar, tafsirda asosiy masdar manba sifatida Ibn Kasir rahimahullohni Tafsirul Qur'anil Azim degan kitoblari bor. O'sha kitobni menda mana 5 jildi turibdi. Shundan foydalanamiz. Asos shu, lekin faqat shuni o'zidan emas. Tafsirlarga alohida murojaatlar qilamiz. Imkon qadar hammasini emas. Biz o'sha bugungi kunimizga kerakli, manfaatli bo'lgan tafsir qadimdagi ulamolarning o'sha oyatlarga aytgan ma'nolariga o'zbekcha ma'nolarini ko'rgandan keyin uning sabablari, nuzuli, sihhati, tafsiri to'g'risida gaplarni gaplashamiz. Endi Ibn Kasir rahimahullohni tanlaganimizning sabablaridan biri Ibn Kasir rahimahulloh barcha ulamolar tomonidan e'tirof qilingan mufassirlardan o'zi juda foydali deb 8 ta tafsirni sanalgan bu kitobda ham. O'sha tafsirlar ichida Ibn Kasirning tafsirlari alohida ta'kidlangan. Bugungi zamonimiz ulamolari ham hech yo'q shu 8 ta tafsirni ko'rib chiqishlikni buyuradi. Qur'ondan, dindan gapiraman degan odam yo'q deganda 8 ta tafsirni ko'rib chiqish kerak. Bu 8 ta tafsirni ko'rib chiqmagan odamlar u yoqda tursin. Qur'onni o'zini bir marta o'qib chiqmagan odamlar bugun osmonu falakdan gapirishyapti. Osmonu falakdan. Bu qiyomat alomati, musibat birodarlar. Ularni haddini bildirib, alkash ham, chalkash ham, malkash ham Qur'ondan gapiraverishligi to'g'ri emasligini tushuntirib boramiz. Buni o'zingizlar ko'rasizlar. Endi Ibn Kasir kim?
Bismillahirrahmanirrahim. Huve şeyhul imam el alim el hafiz el mufidul bari' imaduddin abul fida İsmail ibn Ömer ibn Kethir ibn Dav ibn Kethir ibn Zer el Kaysi el Busravi. El asl nisbetu li Busra el Şam el Dimeşki el Şafi'i. İsimler bu. Şeyh bu geller. Ustaz değil de. Şeyh degeni. İmam zamanasının peşivası bugün. O zamanalarda en oldu saftaki insanlardan bugünler. Alim bugünler. Hafiz bu hafiz de asasen Kur'an hafızı hem eytilediyo. Hadis meselesi de kamide 100,000 hadisini rivayetini hem dirayetini hem bilgen adam eytiledi. El-Mufid, El-Bari' öte faydalı insan bugün. Yorkun zatlardan bugün. İsimleri İmaduddin. Dinin üstünü degen namaken. Künyeleri Abul Fida, İsmail ibn Ömer ibn Kethir ibn Dav ibn Kethir ibn Dara Al-Qaysi Al-Busravi. Aslında Busra, Şam'nın Busra degen joyga nisbat verilgen bu kişini. Dimeşki Şafi'i, mezhepleri Şafi'i bugün. Yani mezhebi bugün o kişini. Qaysi mezheptan bolsa ola uğramız demegen. İbn Kethir'ni mertebe mekanetleri tartışılmaydıgan kişi. Şunaqa itibarlı insan. Lekin ulamalar o kişinin Şafii mezhebinde bugün deyiptiler. Bugün 3'te 4'te kelimeni doğru etmeydigan adamlar Kur'an'dan sünnetten ola uğraman degen de ismini özüden bilsin, hicalat kılsın, üyelsin. Dinden, şeriyetten, haklagenini gəpirip kete uğruşluk doğru meslegini. Ha, İbn Kesir Şafii mezhebinde bugünler. Şimdi İbn Kesir'in özlerine El-Bidayetu ve Nihaya degen asarları var. Tarih bu. Tarih doğrusu asarları var. Özleri hakkında hem Allah'a da tercümelerini etkiler ve avlatları Kureyş'e barışlığını zikir kigeller otaları hakları da. Özlerini otaları hakkında tercüme hal yazı etkilerleri de etkiler ki nasabları Kureyş'e baradı. Kureyş'i ilerge. Hop. Kaçan tuğulgeller? İhtalafal muarrihuna fi tehdidi seneti viladetihi ala thalâsete ekval fekala al-Hüseyni. İbn-i Kesir'nin tuğuluş yilleri doğrusu da ihtilaf baraken, üçte fikir baraken. Üçte fikirge ihtilaf kılıngen. Bunu Hüseyni degen kişi Tezgiratul Huffaz mı yok? Zeylu Tabakatul Huffaz degen kitapta keltirgen ekeller. Zeylu Tabakatul Huffaz degen eserini kim yazgen? Hüseyni. Hüseyni 765. senede dünyadan utkeller. Demek hem asır kişi kısaplandılar. İbn-i Kesir bilen tengdaş. Uşa kişi Zeylu Tabakatul Huffaz'ını 57. sahifesi de etken ekeller ki Vulide sanatı ihda ve seba'a miyah degen ekeller. 701. hicri senede dünyaya gelen. 701. Hafız İbn Hacer etken ekeller ki Hafız İbn Hacer İbn Kesirlerden keyingi insan. Hafız İbn Hacer'i yaxşı bilemize İbn Hacer Asqalani. Bu İmam Buhari'nin şarihi sıfata tanilgen. Şu kişi Ad-Durarul Kamine degen kitapları var. Ad-Durarul Kamine fi asri semaniye mi semanimiye mi degen kitap. 8. asırda yaşırıngan durlar degen kitap. Uşa kitapta, ben uşa kitabı yan bir kurudum. En katta ulamalarını, zatlarını, tabakatlarını keltirgen. Uşa cayda İbn Kesir'ini hem keltirgen ekeller. İbn Hacer. Etken ekeller ki, Vulide sanatı sab'a miye av ba'daha yesir. 700. hicride sanaga. 700. hicride tuğulgen İbn Kesir. Degen ekeller İbn Hacer Asqalani. Yok ki az gine keyirada tuğulgen. Deyip biraz ihtilaf gine ekeller. İmam Suyuti, İmam Suyuti 2 asır keyin kegenler. İmam Suyuti 911. hicri senede dünyadan utkenler. O kişi Zeylu Tazkiratul Huffaz da etken ekeller ki Vulide senede 700 degen ekeller. 700. senede tuğulgen. 3 kul fikir. Bittesi 701. Bittesi 701'den keyin, 700'den keyin şu atrafta Suyuti 700'de degen ekeller.
Endi bular ichida, bular ichidagi ixtiloflarda eng yaqini kim? O'zlarini ham asarlarini gaplari yaqin. Husayniyning gaplarini olgan ulamolar. Demak, 701-chi hijriy sanada dunyoga kelganlar. Endi bu har turli anaqalarni keltirganlar bizga ular shart emas. Shayxlari kim bo'lgan? Ustozlari. Bitta ustoz bilan kifoyalanmagan bu zotlar. Bir necha ustozlari bor. Asosiy ustozlaridan Burhoniddin Fazoriy degan kishi, bu kishi va ikkinchilari Al-Kamal ibn Qadi Shahba degan zot. Mana shu ikkita kishida fiqhni o'rganganlar. Fiqhi Shofiiy mazhabining fiqhi masalasida yetuk Ibn Kasir zamonasida yulduz inson. Asosiy ustoz kim ekan? Burhoniddin al-Fazoriy, ikkinchisi Al-Kamal ibn Qadi Shahba. Shahba Shahba kelasi ham bo'ladi. Mana shu kishilarda fiqhni o'rgangan. Keyin Hafiz Abulhajjaj Mizzida ko'p dars olganlar. Ulamolar aytadiki, tafsirni asosan Mizzining anaqasi bilan o'rganganlar. Mizzi zamonasida juda kuchli shaxs. Mizzi ba'zan ba'zi ulamolar Ibn Taymiyadan ham dars olgan deydi-yu, lekin ba'zilar aytadi, yo'q, u kuchli bo'lgan. Mizzini hadis borasida, tafsir borasida zamonasida kuchli odamlardan deyilgan. Ana shu Abulhajjaj al-Mizzi ni mahkam ushlaganlar, lazamahu va qara alayhi tahdibul kamal. Tahdibul kamal degan kitobni Mizzini qo'lda o'qiganlar. U kishidan ilm olganlar, ko'p tasoniflarini u kishiga eshittirib o'qib bergan ekanlar. Mizzi tasdiqlagan ya'ni Ibn Kasirni. Ibn Suvaydi, Qosim ibn Asakir lardan ham ilm olganlar. Ibn Asakir mashhur zotlardan, bu kishilardan ham ilm olganlar. Ibn Shihna dan ham ilm olganlar. Ibn Zarat dan ham, Ishaq al-Amidi dan ham ilm olganlar. Xo'p, Ibn Ridodan ilm olganlar. Misrda u kishidan ijozat olgan ekanlar. Keyin Dabbusi, kuchli shaxsiyatlardan Voni, Xatni va boshqalardan bir qanchalardan ilm olganlar. Va akhadha al-kathir an ash-shayx Taqiyiddin ibn Taymiyya va futina bi hubbihi va kanat lahu khususiyatan labihi va munadalatan anhu va tibain lahu fi kathir min ara'ihi. Keyin Ibn Kasirdan ham ko'p dars olganlar va aytayaptilarki, Ibn Kasirga maftun bo'lganlar. Ya'ni juda qattiq muhabbat qo'yganlar. U kishiga alohida xususiyatlari bo'lgan va ko'p fikrlarda Ibn Kasirga ergashganlar. Ko'p masalalarda Ibn Kasirga ergashganlar. Va kana yufti bi ra'yihi fi mas'alati at-taloq. Taloq masalasida Ibn Kasir rahimahullohning fikrlariga suyanib fatvolar aytganlar. وامتحن بسببه شو سببتن قملگنلر این آخرگی قملگنده ابن تیمیه بلن برگه اترگنلر دیگن گب بار ابن تیمیه رحمه الله دنیادن اتگنلر ده بارب پیشانلردن اپوب یغلگنلر بو حق در روایتلر بار این ده طلاق قیسی مب طلاق مسئله است دیسه اوچ طلاقنم بیت ده لفظ بلن ایسه اوچ ده چمیده دیگن گب یو که تعلیق طلاق بار falon narsa qilsang taloq bo'lasan desa, unaqa taloq tushmaydi degan Ibn Taymiyya rahimahullohni shaxsiy ijtihodlari bo'lgan, zamonalarida katta-katta ulamolar tomonidan tanqidga uchragan, o'sha ulamolar tomonidan tanqidga uchragan sababli qamalgan. Birodarlar, mana bu darsni ichida Abdulloh degan Xizbiy, bular onasiga ham rahmi kelmaydi, bu qayerda o'tirganligini ham bir mulohaza qilmaydi. Din haqida, tafsir haqida gap bo'lyapti, bu yerda siyosatni tiqishtiradi. Mana shular din dushmanlari, birodarlar. Bularni biz blokirovka qilib qo'yamiz. Bizga bular kerak emas. Keyin dars mobaynida trollinglar qilmanglar, birodarlar. Trollinglarga javob bermanglar. Darsni asli mazasidan, lazzatidan mahrum bo'lasizlar, bizni ham mahrum qilasizlar. Kim
siyasi mavzunu gaplashadigan bo'lsa, borsan ani do'stlarga turmushga chiqsin, o'shalar bilan yuraversin. Lekin bu din tafsir haqidagi gapga unaqa narsalarni aralashtirmasinlar, aralashtirmoqchi bo'lganlar sursin. Xo'p, demak, endi Ibn Taymiyya rahimahulloh haqlardagi gap u kishining hayotlariga ta'sir qilgan. Qamalganlar, chiqqanlar, keyinchalik bir madrasaga rektor qilinganlarida ma'lum bir muddatdan keyin ishdan olinganlar. Mana tahqiqim ba'zi masalalarga ko'ra, aynan Ibn Taymiyya rahimahullohning gaplariga ko'ra gapirganlari uchun u kishi o'sha paytda musibatlarga uchraganlar. Qara al-usul alal asfihani. Asfihaniydan usul o'rganganlar. Usul kerak ya'ni. Usul bu yerda aqida usul din ma'nosida emas, fiqhi ma'nodagi usulni. Xo'p. Hajjor degan zotdan ham tabaqat kitoblari to'g'risida asarlar o'rganganlar. Davudiy e'tibor qilgan debdilar va Zahabiy Imom Zahabiy bor. Imom Hofiz Zahabiy ham u kishiga ustozlik qiladilar. Imom Hofiz Zahabiy biroz yoshlari kattaroq, Ibn Taymiyaning shogirdi u kishi ham Ibn Kasir bu kishidan ozgina o'rganganlar, dars olganlar. Shogirdlari haqida faqatgina bitta shogirdlari to'g'risida o'sha shogirdlarining zikri kelgan ekan bizga. O'sha kishining aytgan gaplari bor ekan shogirdlarini sanalganda. U kishi Shihobuddin Abul Hujji degan kishi aytgan ekanlar, qola Ibnul Amod 1089 hijriy sanada vafot etgan Ibnul Amod degan kishi Shazarat Zahab degan kitobda aytgan ekanlarki, talamidatuhu kathira minhum Ibn Hujji va qala fihi ay fi shaykhihi Ibn Kathir ahfadhu man adraknahu limutunil hadith وأعرفهم بجرحها ورجالها وصحيحها وسقيمها وكان إقرانه وشيوخه يعترفون له بذلك وما أعرف عني اجتمعت به على كثرة ترددي إليه إلا واستفدت منه شزرات الذهب تأتي يبتلر كي ابن كسرنين شاغرتلار كوبده ulardan Ibn Hujji degan kishi bor edi. Ibn Hujji o'zlarining ustozlari Ibn Kasir haqlarida shularni aytgan ekanlar. Men topgan, men ko'rgan odamlar ichida Ibn Kasirga o'xshagan hadis matnlarini yaxshi taniydigan, hadisdagi jarh va ta'dilni, jarh degani muhaddislar hadis deb rivoyat qiladi, dindan deb gapiradi. Ibn Kasir onu sen dinden gapirishga haqqing yo'q deydigan kuchli shaxsiyat bo'lgan. Mana shu ba'zi matnlarni o'rganib indamay ketaverishmas. Men hali siyosiy vaziyatni ham aytaman. Ibn Kasir davrlarida nima bo'lgan o'zi? Nimaga o'sha paytlardagi odamlar qanday munosabatda bo'lishgan bir-birlariga? Mana aytayaptiki, va a'rafuhum bi jarhiha. Hadis matnlari yoki roviylari va rijaliha yoki o'sha hadisning rijollari to'g'risida eng ma'rifatli kishi bo'lgan. Xo'p, nima degani shu? Mana hozir o'zbek tiliga bugungi zamonamizda bo'layotgan mavzularga solishtirib ma'noni tushunib ko'ringchi. Ibn Kasirni shogirdlari aytayaptiki, hadis matni bo'yicha juda ham kuchli odam edi. Men bunaqasini ko'rmaganman, deyapti. Va hadisning rijollari haqida eng yaxshi taniydigan odam edi. Jarhini tanirdi, deyapti. Rijollarning jarhini. Jarh degani jarohat degani, ya'ni aybini bilardi. Hadis haqida bir odam payg'ambar alayhi salatu vasallamning hadislari deb aytsa, Ibn Kasir buni gapini olinmaydi derdilar. Xo'p, biz ba'zi odamlarni bu gapi olinmaydi buni desak, nimaga dinni monopoliya qilyapsan, deyapti-yu odamlar. Ular aslida do'stlar. Ko'zingizni yaxshilab oching. Ular aslida shaxsiy adovatini mavzuda odamlarni mantiqan adashtirish uchun foydalanayotgan odamlar. Ularga din kerak emas. Ular din deganda o'zining shaxsiy tushunchasini qo'llab-quvvatlab beradigan g'oyaga
muhtaç adamlar. Dinge muhtaç emas ular. Yani din kerak emas ularga. Ularga din kerak emas. Din jarhi bor ravilarning ichida uni tanish kerak. Bu odamning dindan gapirishga haqqi bormi yo'qmi? Din bunu usul sifatida qo'ygan. Ibn Kasir haqida gap ketar ekan, a'rafuhum bi jarhiha va rijaliha va sahihiha va saqimiha deydi. Kim nima desa dindan olib ketavermaymiz biz. Bizi dardimizni, g'amimizni gapirayotganga o'xshab ko'rinishi mumkin. Orqa planda musulmonlarga qarshi juda katta o'yin o'ynayotgan bo'lishi mumkin. Demak, bu muhim ekan. Qachon degan ekanlar. Bir masalada taraddudga tushib qolsam, bir narsaga tushunmay qolsam, kimdan so'rasam javobini topolmaganman. Ibn Kasirga kelsam, albatta foydalandiradi degan deb ta'rif beryaptilar. Ya'ni shu darajada zamonasida e'tirofli odam bo'lganlar. Lakinnana nurajjihu annahu khallafa katiran min at-talamid bisabab ishtighalihi bit-tadris fil madaris. Madrasalarda ders berganlari uchun ko'pincha shogirdlarni alohida tayyorlashlikka, ya'ni imkon qila olmaganlar degan ekanlar. Qolal Husayni fi zayl tadkiratul khuffaz va walla mashihatan Ummu Salih va tazki va tankiziya ba'da Zahabi. İmam Zahabi'den keyin Ummu Salih va Tankiziya degan madrasaga bu kishi shayx qilib katta ustoz qilib tayinlangan. Masalan, rektor qilingan. Va qala Davudi fi tabaqatil mufassirin va ba'da mauti Subki waliya mashihata daril hadis al ashrafiyya. İmam Subki'nin vefatlarından keyin Darul Hadis al ashrafiyya ga madrasaga bu ham shayxlikka vali qilib, ya'ni rektor qilib tayinlanganlar deyaptilar. Bular nima uchun kerak bizga? Shaxslarning zamonasidagi holatlarini o'rganishimiz uchun. Mufassir Ibn Kasirning hayot yo'nalishlaridagi ba'zi hodisa voqealar. Axloqlari, ilmiy makonatlari to'g'risida ham ulamolarning bir qancha e'tiroflari bor. Xo'p. Imom Zahabi o'zlarini Tabaqatul Huffaz degan asarlarida keltirgan ekanlar. Qola fil mu'jamil muqtas. Huwa faqihun mutqin muhaddisun muhaqqiq mufassirun niqat degan ekanlar. Ibn Kathir kim? U kishi faqih bo'lgan ekanlar. Mutqin degani o'ta kuchli degani. O'tta ya'ni gapni aylantirmaydigan odam. Aniq ma'lumotli odam. Muhaddis muhaqqiq. Ham muhaddis ham muhaqqiq. Hadislarning aslini tagini biladigan odam. Mufassir niqqat degani zamonasidagi matnlarni tanqid qila oladigan odam. Tanqid ilmiy ma'nodagi matnlarni ajratib biladigan odam degani. Hafiz ibn Hajar aytadilarki, Ad-Durarul Kaminada washtagala bil hadisi mutola'atan fi mutunihi va rijalihi va kana kathirul istihdar husnul mufakahati sarat tasanifuhu fil bilad fi hayatihi intafa'a biha an-nas ba'da wafatihi wa lam yakun ala tariqil muhaddisin fi tahsilil awali wa tamyizil ali min an-nazil wa nahwu dhalika min fununihim wa innama huwa min muhaddisi al-fuqaha muhaddisi al-fuqaha degan ekanlar. Umumiy ma'nosini aytaman. Ibn Kasir aytibdilarki, o'sha Durarul Kaminaning 1-jildi 374-sahifasida. Ibn Kasir hadis mutolaasiga, hadisning matni va rijollarini mutolaasiga ko'p mashg'ul bo'lgan ekanlar. Juda ko'p bu masalalarda o'zlarida ya'ni ilmiy makonatga boylikka ega bo'lganlar. U kishini shunaqa endi bir chiroyli ya'ni xushbo'y inson bo'lganliklari, atroflarida doim ilm tarqatib turganlari, suhbatlarini eshitgan odam, ya'ni eshitgisi keladiganligiga kinoya bor bu yerda. Aytgan ekanlarki, tiriklik paytida yoq yozgan asarlari butun shaharlarga tarqadi. Tiriklik paytlarida yoq asarlari
şehirlerge tarqadı. Dünyadan ötkenlerden keyin ilmiden adamlar faydalandı. Degen ekenler. Mana şu keyin yana bu yerda o'sha siyosi holat bor. O'sha davrlarda muhaddislar bilan faqihlar o'rtasidagi o'zaro kelishmovchilik bor, ya'ni o'rtada tortishuv bor ba'zi masalalarda. Endi bu kishini aytgani aytyaptilarki, bu kishi fuqaholarning muhaddislaridan edi. Deyaptilar. Siyosiy vaziyatga baho aytish kerak o'zi, chunki har bir shaxsni o'rganish o'sha davrdagi siyosiy vaziyatni o'rganish zaruratidan kelib chiqadi. Ya'ni bilish kerak. Mana hozir bugungi siyosiy vaziyatni bilmagan odam bugungi kundagi odamlarga to'g'ri baho bera olmaydi. Ibn Kasir rahimahulloh davrlarida Abbosiy xilofati yiqilgan, xilofat yo'q. Hali mamlukiylar Misrda, Saljuqiylar Iroq, Shomning ba'zi o'lkalari, turklar hali atrofida hali fath bo'lmagan, lekin shu Arafada turgan paytlari Andalusiya, Qurtuba, Ishbiliyada alohida musulmonlar gurkurash yoki cho'kish arafasida tutib turgan paytlari nasroniylarning salp yurishlaridan zadalanib turgan payt musulmonlar. Salpchilar hujum qilib turibdi yo bu yoqdan. Mo'g'ullar juda qattiq talofat yetkazib turgan payt. Mana shu paytlar. O'sha paytlarning shaxsiyatlari. Mana shu vaziyatda musulmon ummatining ichida ham ixtiloflar bor. Ixtiloflar shunaqa, ya'ni Ibn Taymiy rahimahulloh hech kim tiqmagan cho'pni bir joyga tiqqanlar o'sha paytda. Nima edi u? Kalom ilmiga qarshi hujum. Ibn Taymiy rahimahullohning o'sha zamonda, o'sha ya'ni vaziyatda bu kalom ilmiga qarshi urush ochganlari aslida yoqlanadi. Mana men aytamanki, o'sha paytda shuni qilish kerak edi. Nimaga? Odamlar kalom ilmini birinchi planga chiqarib, asl hadislar salaf ummatning tushunchalaridan uzoqlasha boshlagan edi. O'sha uzoqlashishlikni oldini olish uchun Ibn Taymiyga salafga qaytamiz degan da'vo bilan ahli kalomlarga juda qattiq mujodala berganlar. Orada albatta xatolar bor. Masalan, ash'ariylarga bo'lgan hujumlari qoralangan, shuning uchun tanqidga uchraganlar, shuning uchun ash'ariy ulamolar u paytda Shom faqat ash'ariylar qo'lida bo'lgan. Ash'ariy ulamolar e'tirofdagi qozilar ash'ariy, muftiylar ash'ariy, ulamolar kengashi, shayxlar hammasi ash'ariylar. Ash'ariylarning e'tiqodiga hujum qilganlari uchun tanqidga uchraganlar, tazyiqqa uchraganlar, hatto Ibn Hajar o'zlarini o'sha Fathul Boriyda keltirganlar Ibn Taymiyaning tavbasi deb. Ibn Taymiyani qozilar mahkamasiga olib kelib mahkama qilishgan. Mahkama qilishganda Ibn Taymiya undog'ida bundog'ida deganda gapni aylantirmang deyishgan. Yozuvlari turibdi. Mana bu masalada nima deysiz? Deganda men ash'ariyman degan Ibn Taymiya. Istavo haqida nima deysiz? Alloh zotiga loyiq istavo qildi deyman. Lug'atni o'zini Allohga sifat qilib bermayman deganlar. Nuzul haqida nima deysiz? Alloh o'zi hadisda payg'ambarimiz tasdiqlagan gapni tasdiqlayman. Nuzulning lug'at sifatini Allohga bermayman deganlar. Bu tavbalari turibdi. Ibn Hajar bu tavbani keltirganlar. Men ash'ariyman deb ash'ariylarning kitobini boshlariga ko'tarib chiqib ketganlar. Lekin undan keyin ham to'xtamaganlar. Yana o'sha tanqid roziyiga bo'lgan masalan Ar-Raddu ala ta'sisi taqdis degan asarlarni yozganlar. Ana shu zamonaning insoni Ibn Kasir. Ya'ni vaziyat o'shani taqozo qilib turibdi. Vaziyat hadisni o'zidan olaveramiz degan bugunga o'xshagan ba'zi odamlarni u paytdagi ilmliklari bilan o'sha zamonning ulamolari o'rtasidagi ixtilof. Ibn Taymiya rahimahullohga muxolif, ya'ni Ibn Taymiya rahimahullohga qarshi bo'lgan odamlar ham hazil odamlar emas, do'stlar. Hazil odamlar emas. Yuzma-yuz Ibn Taymiya bilan bahs qilishlikka o'sha zamonda odamlarning duhi yetmagan. Gaplashaman degani yuzma-yuz bahsda sinib qolavergan. Lekin
real masalalarda, aniq xato qilib qo'ygan bo'lgan masalalarda Ibn Taymiyani olib kelib turib yuzma-yuz gaplashganda Ibn Taymiya tavba qilgan. Ibn Kasir rahimahulloh o'sha Ibn Taymiyani shogirdi, muhabbat qilgan u kishiga eng oxirgi fitnalarda billa qamalganlar mana shu zot haqida aytilyapti. Ibn Hajar aytibdilarki, o'sha faqihlar bor bir jamoat, muhaddislar bor bir jamoat, muhaddislar matnni o'ziga suyanadi, faqihlar matnning mafhumiga suyanadi, boshqa narsalarni qidirishadi, o'zaro muxolifat bor. Ibn Kasirni ta'rif qilganda Ibn Hajar aytibdilarki, Ibn Kasir ham faqih ham muhaddis bo'lgan deyaptilar. Ya'ni fuqaholarning muhaddislaridan bo'lganlar deyaptilar. Bu juda katta ta'rif. Mana bitta jumlani tushuntirish uchun nimalarni aytib keldim. Bilishimiz kerak, ya'ni birodarlar, bizning dinimiz qanday insonlar xizmat yo'li bilan bizga keldi. Xullas, ajoyib bir ta'riflar bor. Tabaqotul mufassirinda Davudiy aytadiki, kana qudvatul ulama wal huffaz, umdat ahlul maani wal alfaz. وقال تلميذه الحافظ شهاب الدين ابن حجي يقارد ايتتك بنا لكن باشده داودي ايت يبتلر كي طبقات المفسرين ديگن كتاب بار وشه كتاب تا ايت يبتلر علمالرنين نمونالك قدوه ديگن نمونسيد خفار ديگن حافظ محدثلرنين نمونسيد عمدت اهل المعاني والالفاظ تفسير معاني تفسير شو تفسيرنه tafsir ahlini umdasi edi, ya'ni cho'qqisi edi. Alfoz degani lafzlarga ma'no aytishda juda kuchli shaxs edi. Shogirdlaridan Hofiz Shihobiddin ibn Hujji aytadiki, kana ahfada man adraknahu lumitunul ahadis va arafuhum bitakhrijiha va rijaliha va sahihiha va saqimiha va kana aqranuhu va shuyuhuhu ya'tarifuna lahu bidalika. Yuqorida keltirdik buni. Shogirdlar aytayaptilarki, hadislar matnini yodlashda, hadislar matnini yodda ushlab turishda men ko'rganlar ichida bunaqasini ko'rmaganmiz. Bunga o'xshagasini topmaganmiz deyaptilar. Yana hadislarni matnini tahrij qilishlik, rijollarini jarh ta'dilini, hadislarning sahih yoki saqimini, sahih, sahih, saqim kasal degani, zaifini yoki boshqasini juda ma'rifatligi edi, ma'rifat bilardi bularni. Hatto uning tanish yaqin tengdoshlari, kana aqronuhu degan tengdoshlari va shuyuhuhu shayxlari ham bu masalada uni e'tirof qilishardi Ibn Kasirni. Wa kana yahtahdir yastahdiru shay'an katiran min al-fiqh va tarix. Fiqh va tarixdan juda ko'p narsani egallagan. Tarixdan gapirsangiz Ibn Kasir gapirsa og'ziz ochilib qolar ekan o'sha paytda. Fiqhdan shunaqa bo'lgan, juda ko'p ma'lumotni olgan. Qalilun nisyan va kana faqihan jayyidal faqmi fahmi. Juda kam esdan chiqarar ekanlar. Bir gapni gapirsalar bo'ldi, esda qolar ekan. Tushunchalari jayyidal fahmi degani fiqhda siz ko'rmagan masalalarni chiqara oladigan fahmga ega. Sahihu zihn, zihnlari o'ta toza. Aralashtirib yubormaydi. Yahfadu tanbih ila oxir vaqtin. Osha oxirgi vaqtda tanbihni yodlaganlar deb, tanbih bir kitob nomi. Wa sharaka fil arabiyyati mushorakatan jayyida. Arab tili bilan juda ichma-ichi deyapti. Ya'ni arab tilida sohasida kuchli bo'lgan she'r o'qir, yozar ekanlar. She'r nazm qilar ekanlar. Ya'ni davomida men ko'p narsalar ichida taraddudlanib, bu to'g'rimikin, yo'qmikin deb odamlardan so'rab, Ibn Kasirdan so'rasam, albatta meni u foydalantirgan degan ekanlar. Xo'p, yozgan asarlari to'g'risida gapirsak, keyin yana tafsirni manbalari nima, qanaqa, u haqida keyingi darsda yana to'xtalamiz. Bugun endi qisqaroq boshlab qo'ymoqchimiz. Xo'p, qala Shavkani. Shavkani 1250 hijriy sanada vafot topgan. Ibn Kasirdan 400 yil keyin o'tgan odam.
El Bedru Tali' degen asarda keltirgen ekeller ki ve bera fil fikhi ve tefsiri ve nahu. Yani fikhte, tefsirde, nahu fanede yani gramatikede. İbn Kesir yorqun kişi bo'lgan, chaqmoq bo'lgan. Bara degani yorishdi degan o'zi. Chaqmoq bo'lgan. Va am'anun nazar fir rijali val ilal. Hadislarning rijollari, odamlar, shaxslar haqida. E'tibor bering birodarlar, biz bugun din, shariat haqida gapirayotgan odamlarni bu shariatdan gapirishga haqqi yo'q. Mana bu ahli ilm kishi bunisi bo'lmaydi, yaramaydi desak, odamlar monopoliya deb o'ylayapti. Yo'q do'stlar. Dod desangiz ham, voy desangiz ham, bu dinni yo haqiqiy manbasidan o'rganib keyin gapirasiz, bo'lmasa ko'zingizni qisasiz. Nimaga? Din hammaning xohlagan joyidan gapiraveradigan tomorqasi emas. İbn Kesir haqida mana nechta gaplarni gapirib kelyapmiz, hammasida urg'u berilyapti. Nima deyilyapti? Rijol, ilol haqida o'ta kuchli, chuqur nazariyotga ega edi. Nima degani bu? Kim dindan gapiraversa bo'laveradi deganlarni tanqid qilgan odam degani. Ya'ni biz qilyotgan ish Ibn Kasirning ishi ekanligini aytmoqchiman. Yana ham soddaroq qilib aytay. Ibn Kasir rahimahulloh hadis rivoyat qilayotgan odamga qarab bu bo'lmaydi derkanlar. Bu masalada zehirlari o'ta chuqur, nazariyotlari o'ta kuchli bo'lgan deyapti. Din hamma gapiradigan gap emas birodarlar. Ya'ni umumiy mavzu bor. Ota-onaga yaxshilik qilish, yolg'on gapirmaslik, xiyonat qilmaslik, boshqa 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 hammamizga tegishli masalalar bor. Bo'ldi, bu paytda u narsada hech kim tortishmaydi. Hammamiz tengmiz. Lekin dinning nozik masalalari, dindan foydalanib o'zining siyosiy maqsadlarini amalga oshirishga urinish. Bu masalalarda rijollar jarh ta'dil masalalaridan o'tish kerak. O'tmaguncha din masalasida unga tazkiya bo'lmaguncha uning gapi qabul qilinmaydi. Gapirganlar hatto tarixda jazolangan. Bugun berolmayapmiz. Masalan, jazo berish strukturasi qo'llash kerak, qaysi ishlarga jazo berish kerak desa, mendan bir kishi taklif so'rasa, meni imkoniyatimda bo'lsa, birinchi bo'lib dindan gapirayotgan dinga noloyiq odamlarni jazolashlikni taklif qilaman. Bu tarixda bor. Bugungi kunda shu zarurat demayman. Tarixda Ibn Taymiya ham aynan kalom ahllarini jazolashlikni mamlukiylarga borib taklif qilgan. Undan oldin İmam Ahmad rahimahullohni gapirtirmay qo'yib, o'zlari Mu'tazila tariqatini davlat miqyosida targ'ib qilganlarni imkon bo'lgan zahoti jazolatganlar, o'ldirganlar o'sha Dovud deganini. O'ldirtirganlar, kallasi olingan. Undan oldinroq Hazrati Ali radhiyallohu anhu dindan gapirayotgan, dinga aloqasi bo'lmagan xavorijlarga qarshi qurolli urush qilganlar, ularni o'ldirganlar. Undan oldinroq Hazrati Umar radhiyallohu anhu dindan gapirib yurgan, dinga noloyiq odamni olib kelib qo'yib, urib kaltaklab qamaganlar. Undan oldin Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu va fakihatan va abban ma'nosini so'rashganda bilmadim deganlar. Nimaga bilmaysiz, aytmaysizmi deganda ayyu ardin tuqilluni va ayyu samai tuzilluni. Qur'ondan bilmasdan turib gapirsam qaysi yer meni ko'tarsin? Qaysi osmon meni soya qilsin degan. Ha do'stlar, din bu. Hamma tushunib turibdi o'zi. Shaxsiy adovati borlar qasddan ya'ni odamlarni dinga ergashishligidan foydalanish uchun biz ham gapiraveramiz dindan deb umumiy qoralov kampaniyasini uyushtirishyapti. Lekin do'stlar ovora bo'lishadi. Bu darslar har bir mana Ibn Kasir rahimahulloh haqlarida gaplasharkanmiz doim u kishini ilol, rijol, sahih matn yoki zaifligi to'g'risida ma'rifatli, bilimli insonata deyilyapti. Nima uchun? Havoga aytilgan gap emas bu. Buni bilish bugungi kunda ham o'sha ma'rifatlardan, ma'lumotlardan foydalanishimiz uchun. Dinga men ham gapiraveraman, sen ham gapiraverasan. Arab tilini bilmaydi. Gapiraveramanmish.
Gapiramaysan. Gapirsan, ahli sunnadan chiqasan. Chunki Qur'onni, hadisni yaxshi tushunmagan odamlar tarixda ahli sunnadan chiqib ketgan tashqariga. Xo'p. Endi ta'lifotlari haqida. ألف الحافظ ابن كثير كتبا شتى في علوم القرآن والحديث والتوحيد والفقه والسيرة والتراجم والتاريخ حافظ ابن كثير رحمه الله بر نيچة فنلرده كتابلار يزغلر علوم القرآن قرآن علملرغة علاقدار فنلرده حديث علمغة علاقدار فنلرده توحيد عقيدغة تيجشلي فنلرده فقه تيجشلي فنده سيرت تاريخغة علاقدار فن تراجم ادملرنين شخصلاري توغرسدغي فن Şəxslərini bilişimiz gərək, bradırlar. Tarix, bu alaqıda tarix. Sirət ilə tarixinin ortasında müştərəklik var. Qala l-Hüseyni fi zəyli tədqirətil xuffaz və ləhu təsanif müfidə və qala l-Hafid ibn Həcər əsqalani fi d-duralil kəminə və sarat təsanifuhu fil bilad fi hayatihi və antafə bihənnəz bağda vəfatihi. Hüseyni eytədilər tədqirətil xuffazını zəylidə. O kişinin juda ko'p foydali tasaniflari bor. Ya'ni yozgan tasniflari bor degan ekanlar. Hofiz ibn Hajar Asqaloni aytgan ekanlarki, Durarul Kaminada o kishining hayotlik chog'ida yo yozgan asarlari shaharlarga tarqadi. O kishi vafot etgandan keyin insonlar o kishining ilmidan juda ko'p foyda oldi degan ekanlar. Vaqat vasalna min kutubihi asma kitaban tub'a minha Kutub faqat. Haa. Vaqad vasalna min kitabihi asma. İsna ve işrine. 22'de kitab isimleri, nomlanom kitabları bizge yetib gelgen eken. Ulardan 8'de kitabları, bizde hazır 8'de donası taba' qilingan eken. Endi shularni biz mavzuotlari bilan aytamiz deyaptilar. Bu yerda mana 22 ta kitobni nom-nom aytgan ekanlar. Nima deysizlar? Kitob nomlarini hozir sanaymi? Buguncha to'xtataylikmi? Kitobdan boshlaymizmi keyingi? 50 minut bo'pti, do'stlar. Agar rozi bo'lsanglar, buguncha shu joyda to'xtataylik. Alloh umrimizni berib tursa, davom etamiz. Yozgan asarlari, asarlarning mavzusi va keyin darsimizga aloqador, tafsirga aloqador mavzularni davom ettiramiz. Haq subhanahu va taolo bu fanni o'rganib, unga amal qilib borishligimizda o'zi tavfiqlarimizni ziyoda qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته